Hello guys, men sizlarga writing yozishni 11-ta usulini o'rgataman va videoni oxirigacha qoling. Oxirida writing yozishga qiynaladiganlar uchun bitta bonus usulini o'rgataman. Demak, ketdik. Hammasi muhimlik darajasi bo'yicha writing yozishda eng muhim qoidalardan birinchisi esseni mavzusini 100% tushunishingiz kerak. Agar yaxshi tushunmaydigan bo'lsangiz, esse out of topic bo'lishi mumkin. Anondan keyin ikkinchisi brainstorming qilishingiz kerak. Ya'ni idealar yig'ib har joydan, internetdan, xolisiz kitobdan, do'stingizdan, ustozingizdan idealarni yig'ing. Chunki hamma ham o'zi idea topishi qiyin. Boshida to ko'p esse yozib, bemalol esse yoza oladigan, idea qila oladigan bo'lguningizcha idea yig'ing. Anondan keyingi qiladigan ishingiz bu esse yozishni boshlaysiz. Ya'ni brainstormingga qaytamiz. Siz qiladigan ishlaringiz cherniviga har doim ideyalaringizni yozing va ideyalar o'rtacha 2tadan 4tagacha bo'lishi kerak. Undan ko'p bo'lishi shart emas, chunki siz ko'p ideya yozmaysiz. 2ta 3ta ideya yozib, o'shani kengaytirib, ochib berasiz, ya'ni support qilib berasiz bo'ldi. Shuning uchun ham brainstorming qilib, ideyani o'rtada yozamiz, quyoshda chizib 2ta 3ta kerakli ideyalarni yozamiz. Masalan, agree disagree bo'ladigan bo'lsa, 2ta agree, 1ta disagree yoki 2ta advantage, 3ta disadvantage yoki 1ta problemni yozamiz, 1ta solutionni yozamiz. 2ta problem yoki 2ta solutionni yozamiz bo'ldi. O narsani yozganingiz sababi men sizlarga aytay. Chunki agar siz brainstorming qiladigan bo'lsangiz va o'sha narsani yozadigan bo'lsangiz, ko'p narsada yutasiz. Birinchi bo'lib vaqtdan yutasiz, chunki yozayotganingizda fikr haqida o'ylamaysiz, nima haqida yozishni o'ylamaysiz. Ikkinchidan, siz yozayotganda concentration, ya'ni e'tibor ideada emas, yozadigan so'zlarga, vocabularyga, grammarga, punctuation, spellingga bo'ladi va unda bularga xato qilmaysiz. Ideyalarga qarab-qarab yozasiz va bunda sizga boshida yarim soat vaqt ketishi mumkin. 1 soat, balkim 20, balkim 15 min vaqt ketishi mumkin. 10ta esseydan ko'proq yozganingizdan keyin o'sha ideyaga sizga bor yo'g'i 3 minut, 5 minut vaqt ketadi. 40 minutda ba'zir 250ta yozib ulgurgandan ko'ra, mana bu usulda agar ishlatsangiz, 5 minutda shunday ideyalarni yozib chiqasiz daftaringizga, esseni boshlayotganingizda esa 35 minutda, hattoki 30 minutda ham bemalol yozib ulgurasiz. Chunki siz ideya qildingizmi, o'sha sizda sxemasi tayyor bor. So'zlar, kirish, bog'lovchi so'zlar, qayerga nima qo'yish, hammasi sinonimlar bor sizda. Faqat ideyani to'g'rilab kiritib chiqish kerak bo'ldi. Ana shuning uchun ham siz ko'p narsadan yutasiz. Endi esse yozishni boshlaymiz. Esse yozishda keyin qiladigan 3-chi etapingiz bu esseni topikini, ya'ni mavzusini to'liq parafraz qilib olasiz. Parafraz qilish 100% bo'lishi shart emas. 50%, 40%, 60%cha atrofi parafraz qilishingiz kerak. Ya'ni o'sha ma'nosini saqlab qolgan holda sinonimlarga strukturasini o'zgartirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Va undan keyin, thesis yozasiz. Ya'ni siz esseni savoliga javob yozasiz. I totally agree. I absolutely disagree. Advantages outweigh disadvantages. There are solutions for this problem. Deb o'zingizning fikringizni yozasiz. In my opinion, it has more advantages than disadvantages. Deb o'z fikringizni yozasiz. Ya'ni savolga to'liq javob yozasiz. Va tezisdan keyingi qism bu outline. Bu optional, ya'ni ixtiyoriy, lekin bunda sizda so'z ko'payadi. Endi outline'da siz keyingi essays, o'sha ideyalar nima haqida bo'lishini outline'da yozib o'tasiz. Ya'ni nima haqida gapirishingizni yozishingiz kerak. Ya'ni siz deylik, o'sha traffic jam haqida gapiradigan bo'lsangiz, traffic jamni qanaqa qilib oldini olish kerakligi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, yo'llar qurish, eski yo'llarni kengaytirish bo'ladigan bo'lsa, in this essay I want to write about some solutions of this problem, such as expanding the roads and building new roads, deb yozsangiz bo'ladi. Ya'ni bu esseda men o'sha yo'llarni kengaytirib ochish va eski yo'llarni ta'mirlash bo'yicha yozmoqchiman deysizda bo'ldi. Shu bilan introductionimiz tugadi. Ya'ni introductionimiz paraphrasing, thesis and outline'dan iborat bo'ladi. Keyingi qiladigan ishingiz bu manbadagi o'chishi bo'lanadi. Manbadagi siz 3ta muhim etap bor. Idea, support, example. Ideaga siz o'sha chernevikda yozgan ideyangizni yozasiz.
Yani bitta gap qilib yozasiz. Misol uchun, ideyangiz sizda yo'llarni kengaytirish bo'ldimi? Expanding the road is best solution of this problem dedingizmi? Bo'ldi, nuqta qo'yasiz. Ana undan keyin uni support qilish kerak. Ya'ni nega mana shu yaxshi usul hisoblanadi? Nega mana shu usulni solution deyapsiz? Nima uchun? Qanday? Qanaqa tartibda? Mana bu support degani, ya'ni kengaytirib ochib berish o'sha o'zingizda ideyangizda. Siz qayta-qayta 2 ta, 3 ta, 4 ta ideya yozmang. O'sha bitta ideyani yozingda, o'sha narsani kengaytirib bering, bo'ldi. Demak, keyingisi bu example yozish. Har doim example bo'lish kerak. Mana bu menbada 1 bo'ldi. Menbada 2 ga o'tamiz. Menbada 2 ham xuddi shunga o'xshagan, faqat ikkinchi yoki uchinchi ideyani yozasiz siz. Deylik, bittasi o'sha yo'llarni kengaytirish bo'ldimi, ikkinchisi eski yo'llarni qaytadan ta'mirlash bo'ldimi? Siz buni sizda aytasiz. Second of all, the expenditure of roads or building new roads are profitable and best solutions for this issue deyilgan so'zim bo'ladi. Mana bunda siz ideyani yana yozasiz va yana sababini keltirasiz, negaligini aytasiz va misol keltirasiz. Misoliga deylik, hech qachon o'zingiz haqingizda gapirmang, misolga o'zingizning mamlakatingiz, o'zingizning qishlog'ingiz haqidagi emas, bu umumiy general so'rayapti. Demak, example'lar ham general bo'lishi kerak. Deylik, o'zingizdan ham fakt yasab chiqarsangiz bo'ladi. Aynan o'shanaqa fakt bo'lishi shart emas. O'sha paytda esingizga kelmaydigan bo'lsa agar. Barselona shahrida yangi ko'prik qurildi va u juda katta hajmdagi mashinalar o'tishiga xizmat qiladi desangiz bo'ladi. Mana bu example bo'la oladi. Va bu ikkinchi menbada ham tugadi shu bilan. Keyingi qadam bu conclusion. Conclusion juda oson, e'tibor bering, faqat ozgina so'z boylik talab qiladi. Siz endi introductiondagi yozgan narsalaringizni to'liq shunday paraphrase qilib conclusionga yozasiz bo'ldi. Ya'ni siz topikdagini paraphrase qilib emas, introductionda o'zingizda yozgan narsalaringizni, ya'ni 3 ta qismi bor edi, paraphrasing, thesis and outline dagi yozgan hamma narsangizni shunday paraphrase qilib olasiz bo'ldi. U yerda aytishingiz mumkin. Yuqorida eslatib o'tganimdek, yoki yuqoridagi bergan o'sha yechimlarimdagidek mana shunday yo'l tutsa bo'ladi deb o'sha narsalarni yozib chiqasiz. Shu bilan essay tugaydi. Ana endi bonus tipimizda aytaman sizlarga, essay yozishga qiynaladiganlar uchun siz asosan paraphrasingni o'rganishingiz kerak. Vokabularingizni ko'tarib oling va yana bitta narsasi, siz essay yozishga agar juda ham qiynaladigan bo'lsangiz, birdan essay yozmang. Esseyni topigini oling. Mana internetga kirib, o'sha topigini yozsangiz va band score 6, band score 6.5 yoki band score 7 deydigan bo'lsangiz, sizga 4 ta, 5 ta essay chiqarib beradi. O'sha esselarda 2 ta, 3 ta, 4 tasini olib, tarjima qilib, o'qib chiqib, tushunib oling. Qanday yozgan, nima haqida yozgan, nimani yozgan, qaysi so'zlarda ishlatgan, qanaqa struktura, qanaqa usulda yozgan, mana bu narsalarni o'rganib bo'lganingizdan keyin o'sha asta o'zingiz yozadigan bo'lasiz. Shu narsalarni o'qib chiqib, o'sha esse haqida, o'sha mavzu haqida 4 ta, 5 ta esse o'qib, anundan keyin yozishni boshlang. Ancha osonlashadi, ishoning, yozishingiz ancha osonlashadi. Xo'sh, albatta bundan boshqa usullari ham bor. Essay yozishda juda ko'p usullari bor. Bu shunchakinlarga tavsiya beradigan o'zimni metodim, o'zimni 5 yillik tajribam bilan sizlarga shu narsani aytyapman. It's my recommendation for you guys. Keyingi video darslarimizgacha qoling. Essay yozib ko'ramiz. Bye.